shahnoza nurmatova alloh yo'lingizni yorug' qilib madadkor bo'lsin deydir Qa, qabr ustida gul daraxt ekish yoki qabr ustidagi o't o'lonlarni yulish mumkinyo mumkin emasligi umuman qabr saqlash tutish xususida qur'onda nima deyilgani haqida so'ramoqchi edim odam o'lgandan keyin unga taalluqli ishlar tiriklarni zimmasida mayitni yuvib tarab olib borib dafn etiladi bo'ldi ana undan keyin undan qolgan mulk bo'ladigan bo'lsa uni haqdorlarga taqsimlaydi merosxo'rlarga agar vasiyat qilgan bo'lsa oldin vasiyat taqsimlanadi bo'ldi boshqa narsa orada yo'q mayitga nisbatan qilinadigan boshqa ish yo'q endi odamlar o'zlarini otalarimiz bobolarimiz ya'ni qilxonamiz yani u bu deb juda yasan tusan qilishadi keraksiz narsa bu faqat u yerda o'lganlarga ham hech qanday bir ta'siri yo'q oldinlari eshitardik bir ho'l bir narsa sanchib qo'ysa qandaydir bir yomg'irlar tegsa qabr azobidan qutuladi qabr azobi degan narsani o'zi yo'q odam o'lgandan keyin butun sezgi sezish organlari funksiyasi to'xtaydi vaqtni ham sezmaydi hech narsani sezmaydi azobni ham sezmaydi bir joyini kesib tashlasangiz ham sezmaydi shuning uchun unga hech qanday ta'siri ham yo'q hech narsasi yo'q bu shunchaki tiriklarni tirik qolgan odamni boshqa tirik qolgan odam oldida bir maqtanishi man otamga shuncha marmardan qilib qo'ydim deganga o'xshaydi u din diniy narsa emas bu имидж imij mavzulari buni endi mullalar chiqib qaytarish kerak edi shuncha yillardan beri qaytarishmaydi u noilojlik paytda tan olishga majbur endi gap orasida to'g'ri o'zi aslida u dinda yo'qda deb lekin mana bu kelib turgani uchun u yerda chiroqchilik bor mozor biznesi bor men bilamanu bizda ana shuni ustiga millionlar aylanadi ahmad yassaviyni mahbarasi bor turkistonda bizni sayramda ahmad otasi nima maqbarasi bor ibrohim otani nima maqbarasi bor e, bunga to'xtovsiz ziyoratchilar keladi va ana shu hech bir sarmoyasiz biznes hech bir sarmoyasiz nima yotqizgansan u biznesga o'liklar yotqizgan seni o'liklaring emas u. yotqizganman o'liklar odamlarni ana shu joyda bir narsa bor borib ziyorat qilsang desa keladi ana shu qabr azobi u joydagi bir narsalar bo'ladi degan e'tiqod kirib qolgandan keyin nimadir bir narsa qilish kerak degan narsa kiradi odam o'lgandan keyin tinch qo'yish kerak tirik paytda o'zi tinch qo'yish kerak o'lgandan keyin dafn etgandan keyin to'xtash kerak uni ustiga biror narsalar qo'yish ahmoqlik